Kenar kattakon rahmat. Shu kanal orqali uyimiz sotdik. Toshkent Sergeli tumanida joylashgan Xonobodda 1-sohil 2-berk ko'chasidagi uyni sotdik. Sizni qo'shnisi bizanikini ham qo'yib bering degandi. Buni ham qo'ydik. Alloh xayrli barakatli qilib, bu ham sotilib ketdi. Bu ham sotilgan bo'ldi. 49-uyda joylashgan uyni qo'ygandik. Alhamdulillah bu ham sotilib ketdi. Taksi bizam bilan bo'linglar. Pulingizni ham olamiz, duoingizni ham olamiz. Xullas rozi bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Aziz do'stlar, obunachilar. Mana arzonlar kanalimizda qo'ygan uylarimizni birma-bir borib, sotilgan uylarni qo'yib, video snimatga o'tkazdik. O'shanga mana uy egalari, ularni nima pechkadan tasavvurlari, ta'sirot. Assalomu alaykum. Kanal kattakon rahmat. Shu kanal orqali uyimizni sotdik. Toshkent Sergeli tumanida joylashgan Xonobodda 1-sohil 2-berk ko'chasidagi uyni sotdik. Shu kanal kattakon rahmat. Sağ bo'ling. Alloh xayrli barakatli qilsin. Ishingiz omad. Xo'p, akalar, bu videomiz bundan oldingi qo'ygan videolarimizni kuzatib kanalimizni kuzatib turgan bo'lsangizlar, shu bir uy snimat qilgani keldi, qo'shnisi bizanikini ham qo'yib bering degandi. Buni ham qo'ydik. Alloh xayrli barakatli qilib, bu ham sotilib ketdi. Bu ham sotilgan bo'ldi. Bu ham o'sha Xonobod ko'cha, Sergeli shahar Xonobod ko'cha 47-chi uy manzili. Bu uy ham sotildi. Yaxshi, o'zini egasi aytibdi. Hozir bular ham ko'rasizlar, qurilish ketyapti. Shunga ham hamma rozi. Bemalol tegidagi nomer, o'sha nomerga telefon qilinglar, qiziqinglar. Nima bo'ldi, nima qo'ydi, kanal effekt berdimi, yo'qmi? Inshaalloh siz ko'rib turibsiz, sizgina siz misol uchun bizga murojaat qildingizmi? Siz o'zingiz bor snimat qildingiz, sizgina ham inshaalloh ko'rishadi. I kanal 100% effekt beryapti, ish beryapti. Taksi bizam bilan bo'linglar. Pulingizni ham olamiz, duoingizni ham olamiz. Aziz do'stlar, obunachilarimiz yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Xo'p, do'stlar. Arzon o'ylar kanalida ismi Hamidullar, o'sha guruhdan a'zosimiz. Qo'yilgan uylarimiz videosini snimat qilishni davom etamiz. Mana Toshkent shahar Sergeli tumani Xonobod mahallasi, Xonobod 49-uyda joylashgan uyni qo'ygandik. Alhamdulillah bu ham sotilib ketdi. Kanalimiz mana logotiplari Arzon o'ylar kanali, Baxtiyorbek Soliyev ustozimiz. Nomerlarga bemalol telefon qo'yasiz, hech ikkilanmasdan. Kanal ish beryapti. Kanal rezultat beryapti. Ishonmasanglar, mana bundan oldingi videolarimizda mana shu xonadonni qo'ygan videolarimiz uylar egalaridan telefon qilib bemalol so'rashinglar mumkin. Alhamdulillah niyat xolis. Sargina uy egalari stroy materialga uy remont talabida remont qilishyaptida yangi olgan egalari. Arzonga sotildi. Bitta bir 45 ming atrofida sotildi. Yo'q ekan, ichkaridan ham kirib ko'rsatishni sizlarga internetdan. Fakt nima? Biz sizlarga nimani bildirmoqchimiz? Bemalol murojaat qilinglar, inshaalloh uylarni sotib beramiz yoki bo'lmasa uy qidirayotgan bo'lsangiz, uy topib beramiz. Bizani o'zimizni kanalimizni yuristlari bor, hech qanaqa bir aldov yoki bir mashinaga tushib qolish degan narsalar bo'lmaydi. Bularni ham o'zimiz kontrol qilib turishga harakat qilamiz. Так что, do'stlar, obuna bo'linglar. Bizaga telefon qilinglar. Yordamimiz tegsa biz xursand bo'lamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.